Kurban mı? Kaç kurban? Tanımayım ben. Senin abit kıyan. Kınırsan yeri kurban mı? Birden ya. Prezident Karim ile uçuraşı bu kola diyen oldu da. Tez de büyürük oldu. Sakallap taşlaydı. Nega shu paytgacha vatan filmigacha rollar ijro etmagansiz? Ba'zi aktyorlar o'tib ham ketishi mumkin shu yangi asar paydo bo'lguncha. Zulfiqor Musoqov bilan ishlash qanday bo'ldi? Olish kerak emas, operatorlarni kamaytirish kerak, sababi o'zimizga non yo'q. Lekin bundan keyingi rollar vatandagi rol kabi muvaffaqiyatli chiqmadi. Obid aka O'zbekiston xalq artisti, ammo hali hech kim emas. Yosh rejissyorlar ham bitta-ikkita filmlardan keyin yo'qolib qolishyapti. Madaniyat vazirligidan olib, shartta oliy ta'limga tashlandi. Aloqa institutini nimayu? Transport institutini nimayu? Bu institutini. Farqi yo'q. Assalomu alaykum. Kun uzda intervyular. Biz bugun yana bir ajoyib insonning xonadonida mehmonmiz. Siz ularni yaxshi taniysiz. Kinorejissyor Zulfiqor Musoqovning Vatan filmidagi roli orqali ko'pchiligimizga aktyor sifatida tanish bo'lgan, qalbimizdan joy egallagan ajoyib inson, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyi Abdumannon Ubaydullayev. Assalomu alaykum yana bir bor, Abdumannon aka. Bu yil xudo xohlasa 83 yoshni tabarruk 83 yoshni qarshi olasiz. Keksalik gashtini surib, shogirdlar davrasida umr guzaronlik qilish, boshqacha zavqli bo'lsa kerak, ijodlar, shogirdlar yetishtirish. Shogirdlar yetishtirish masalasi kino, teledramaturgiya va rejissura fanini operatorlarga, animatorlarga o'tyapman. Shogirdlaringiz bilan gaplashdim. Suhbatga kelishdan avval ustozni hech qo'yib yuborgimiz kelmaydi. Bizni ham tarbiyalagan vaqtida, bizni ham o'qitgan. Bugun nafaqat o'sha bakalavrlarga dars beradi, balki magistrlarga uning ustiga ilmiy izlanishlar olib borayotgan doktorantlar bilan birga ishlaydi dedilar. Bunaqa ish jarayonlari sizni toliqtirib qo'ymayaptimi? Maqsad aniq bo'lsa, u charchatmaydi. Masalan, 4 magistr hali bitirganlar endi o'zlari ilm qiladigan bo'lishdi. Rahmatli bo'lib ketgan bitta domlamiz shunaqa degan. Olish kerak emas, operatorlarni kamaytirish kerak, sababi o'zimizga non yo'q. Bu nima degan gap? Ana shunga o'xshagan narsalar bor hayotda. Ilmda ham, boshqa sohalarda ham hammasida bor. O'shaning uchun xo'p, biliming bor ekan. Shuncha yillar harakat bilan yig'ding. Buni kimdir olish kerakmi? Hozir qo'limda 4 bo'lajak fan nomzodi harakat qiladiganlar. Mana 3 ayol, 1 erkak. Ayollar ichida 1 harakatchan, tez ketyapti. 2 sal orqaroqda. 1 sal havoyiroq, shunaqaroq. Shunga men ba'zan aytamanki, hoy, sergap bo'lmagin, menga qara, ishing qiyin. Agar uni o'ldirib qo'ysiz, nima bo'lishini bilasizmi? Men ham sizdan sherik bo'lib ketaman-ku. Hali uylanishim kerak, shuni o'ylamadingizmi? Sizni deb qamalib ketishni xohlamayman. Agar shunchalik chidolmayotgan bo'lsangiz, bir-ikki shapaloq qo'yib yuboring, bo'ldi. O'ldirish shartmi? Amerikadan kelib olib, o'z killerman deyapsizmi? Qanaqa borasan o'zi, niyatingni belga tepding. Hozir siz bilan suhbatlashayotib, ko'proq ilm haqida gapiryapsiz-da. Lekin yurtdoshlarimiz, umuman kino ixlosmandlari sizni aktyor sifatida 2006 yilda suratga olingan Zulfiqor Musoqovning Vatan filmidagi rolingiz orqali juda yaxshi tanishadi. Va odamlarda bitta qiziqish paydo bo'ladiki, nega bu aktyor endi ular sizni aktyor sifatida tanishadi? Shu paytgacha filmlarda ko'rinmagan, nima sababdan birdan paydo bo'ldi? Ungacha ular qayerda edi degan savollar tug'iladi. Qiziq shundaki, men institutni bitirganimdan keyin 67 yilda men telefilmga ishga borishim kerak edi. Telefilm endi tashkil bo'lgan televizion filmlar suratga olish
va hujjatli filmlarga 10 minutlik hujjatli filmlarga ruxsat berishdi. Bu ham haliga manzaralarni oladigan. O'rtada bitta voqea yuz berdi. Meni radioga yordam berishga undashdi. Bolalar redaksiyasiga ishga kirdim. Rejissor sifatida ishlagansiz, a? Rejissor sifatida ish bitirgandan keyin. O'zi yo'nalishingiz drama rejissyorligi mutaxassisligingiz. Men Qo'qonda diplom qo'ydim. Kattaqo'rg'onda teatrda. Kattaqo'rg'on teatrida praktika o'tdim. Qashqadaryo teatriga ishga bordim. Rapparasi 12 oy ishlab qaytib keldim. Keyin qo'ymasdan meni adabiyot redaksiyasiga ish olishdi. O'shanda Tabassum radio jurnalini biz tashkil etganmiz. Isom Zokirov, To'lqin Sodiqov, To'lon Qo'ziboyev, To'ra Rahimovlar, muharrirlar. Mana shu yigitlar bilan bir ishlab bordim. Va barcha aktyor, aktrisalar hammasi aytaylik, Nabrahimov, Erkin Malikbayeva, To'lqin Tojiyev, shunga o'xshagan, hatto Jurat Aziyev ham, Rauf Boltayev muqimidan, Soyib aka muqimi teatridan, Husan Sharipov. Bular hammasi doimiy har hafta o'sha Tabassum radio jurnalida yozishimizga taklif etilardi. Har bittasi bilan ishlashimga to'g'ri kelardi. Miniatyuralar kichkina-kichkina qatorlar, xandalar va qator-qator shunga o'xshagan narsalarni efirga uzatardik. Siz san'at institutiga o'sha paytda teatr va rassomlik san'ati institutiga kirguncha sizda umuman mana shu san'at sohasiga qiziqish nimadan paydo bo'lgan? Qiziqish shundaki, meni soham bo'yicha, men sevgan teatr san'ati bo'yicha biz yashab turgan joyda umuman hech qanaqangi bunga aloqasi umuman yo'q. Lekin boshqa bir manzara bor. Ikkita katta suv oqib o'tadi. Chiroyli shu qibillarga qarab, ayniqsa kuzga borganda ko'm ko'k suv mazaq cho'milasan. Mana shu manzaralarning o'zi qayerdadir ichimizda bor narsani shakllantirishga yordam bergan. O'sha hududdan bitta men o'zim chiqqanman. Ya'ni qayerdan? Oqqo'rg'on rayoni Toshkent viloyati. Toshkent viloyat, Oqqo'rg'on tumani, Oqqo'rg'on sovxozi. U yerga ota-onangiz Qozog'istondan kelishganmi? Ha, ota-onam Qozog'istonning Chimkent viloyatiga qarashli Qarabloq degan qishloqda yashashgan va bular o'sha 33 yilda ocharchilik paytida o'sha yerdan chiqib ketishgan va O'sh shahriga borishgan. Va ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin aytishganki, bu Sirdaryo bo'yicha daryodan to'g'ri nimaga tushish mumkin? Toshkent viloyatiga. Shu Toshkent viloyatiga bular qayiqlarda kelishadi. Va o'sha yerda butun o'sha yerdan kelganlar hammasi bir joyga joylashishadi. San'at institutiga kirguningizcha havaskor sifatida rollar ijro etib yurgan ekansiz. Angren shahariga shopirlikka o'qishga borganimda xalq teatri bor ekanligini eshitib, xalq teatriga borib, o'shalar qatoriga qo'shilib, rollarni ijro eta boshladim. Epizodik rollar, kichkina rollar qanaqadir o'tib ketadigan ommaviy sahnalarda. Ommaviy sahnaga o'xshagan sahnalar keyin shu bir yilga borgan sarimman. Sekin-sekin rollar bera boshlashdi. Va shu narsa oqibatda rejissyorlik bo'limiga kirish oladi. Nega aktyorlik emas? Chunki aktyorlik rejissyorga bog'liqda qaram. Bevosita aktyorni ko'rish o'zini sahna asariga,dagi obraziga mos kelishi, kelmasligi hammasini hal qiluvchi rejissyor. Ehtiyat bo'ling. Shoshma. Tinchlikmi? What a disaster! Aytuvdim-a, yana mazangiz qochdimi?
Esin joyda mı? Ana tuprağımı öpmoqchiman, balam. What's the matter? Does he need a doctor? Bitun, dada. Aktyor bo'lish xohlamadim, o'sha rejissyorlikka topshirdim dediz. Sizni shuncha yoshga yetib, rol ijro etishingizga nima majbur qildi, qaysidir ma'noda nima sabab bo'ldi? Musoqov yangi loyihaga aktyor qidirgan. Yonida operator Abdurahim Ismoilov bo'lgan. Musoqovga shunaqangi qiyofa kerak ediki, hech kim ko'rmagan. Hech qayerda eshitmagan. Abdurahim Ismoilov aytganki, mana yoningda turibdi bir yigit, akang. Shundoq kamerani shunga buraman hozir, qarab boqqin, degan. Mana turibdi-yu, degan. Bu odamni hech kim ko'rmagan. Degandan keyin hayron bo'lib, birinchi provalar, boshqa-boshqa nimalardan keyin aytganki, bo'ldi, tasdiqlaymiz, degan. Tasdiqlanib bo'lganimizdan keyin Amerikaga borish kerak bo'lib qoldi. Amerikaga borish paytida elchixonaga bordik. Elchixonada ayol kishi ekan savol berdi. Borsangiz qolib ketmaysizmi? Barakada o'qir, Amerika o'zingizga buyursin. Meni yurtim bor. Mening vatanim bor. Men hech qayerga bormayman. Hech yerda qolmayman. Olsam hech marta Rossiyada qolishim mumkin edi. Dada? Qalaysan oğlum? Yaxshimisan? Tayyor grimlar bilan samolyotga chiqdik. Tayyor grim, yonimda grimyor hali kulgili shundaki, men soqol qo'ygan edim. Birdaniga prezident Karimov bilan uchrashib bo'lib qoladigan bo'ldi-da. Tezda buyruq bo'ldi, soqollab tashlaydi. Soqollab tashlashga majbur bo'ldik. Iloji yo'q. Ertaga bilet turibdi. Uçuş gerek. Grimyor aldık Bahtiyar'a göre. Bahtiyar çakırdı. Tez de grimlerin teyirleri. Şu grim. Menen bitti grimim de Bahtiyar tor martı Amerika'ya varıp geldi. Neki şu payet geçe, uşa, aynen vatan filmi geçe roller icra etmegensiz. Çünkü fan namzalı buluşuk için disertasyon yazış gerekti. Disertasyon yazdım. 80 yılda himoya qildim. İlimni ustunroq qo'ydim. Ha, albatta, ilim. Vatan filmigacha takliflar bo'lganmi? Rollar uchun? Yo'q. Men baqirish parada bo'lib yurganman. Chetroq. Kadr ortida ko'proq mehnat qilgansiz. Qurbonning keksaligi, o'sha ichida vatan sog'inchi bor, uning ustiga ozmi ko'pmi bitta insonda alami bor. Umuman dardi, hamma narsasi og'ir, yuki og'ir rolni oldingiz. Bu uzoq tanaffusdan keyin siz aktyor sifatida chiqdingiz yuzaga. O'sha rolni his qilish jarayonlari qanday bo'ldi? Rol murakkabligi shundaki, birinchidan uning tub mohiyatiga yetib borish kerak edi. Dardini bilish kerak edi. Shu obrazning dardini bilish kerak edi. Şu obrazda tegide nima turibdi? Alam. Bu söz bilan ifodalab bo'lmaydigan narsalar, tuyg'u. Mana shu alam. Ikkinchidan, albatta hayotga bo'lgan mehr, muhabbat, hamma narsa bor. Lekin nega shunday degan savollar bordi? Nega shunday? Nega men bilan shunday? Nima uchun shunday bo'lish kerak men bilan? Mana shunga o'xshagan savollarga javob qidirish aktyor bilan bevosita partnering bilan ishga muomala qiladigan paytingda ana shu dardlar ichingdan chiqish kerak. Qanchalik kam gap bo'lsa, shunchalik ta'sirli. Shuning uchun
Bunu bazı sözler kameranın aldığı şunda yapırken de bazen söz ortakçalığı yap sezilip kalırdı da. Zufkor Musoq bilan ishlash qanday bo'ldi? Murakkab joyi bo'lmadi unaqa. U aniq ko'rib turibdi-da, nima xohlaganini tushuntirib bergandan keyin biz o'shani yana ham teranlashtirish uchun harakat qildik, xolos. Uncha ko'p harakat ham qilmaydi qurbon roli. Chunki ichki harakati ko'p. Osha qancha kam gap bo'lsa, shuncha ta'sirli. Vatanda qaysi epizod, aynan qaysi joyini o'ynaganingiz qiyin bo'lgan? Eslaysizmi? Asosan osha optaka bilan hali ro'para bo'ladigan joyda, hozirgina 2-3 marta dublyaj, dubl qilib, osha qilib. Aynan nimasi qiynadi sizni osha jarayonda? Chunki optaka O'zbekiston xalq artisti. Ama hali hiç kim bas mı? Kanak tutuşum gerek bu halka artısı oldu. Elbette bu ruhi kanak kadar hiç kimseye... Hayacan. Hayacan mı var? Kupnarsan öyleysen sırası. Merpeyt dostu. Başka ilacı yok. Lekin motor degenden keyin tamam. Başlasın gerek. Sen nabıt kıyan. Kunafşan yeri kurban ben. Yeni tanıdayım ben hayvan. Tanıdım. Ahır top kipsen de ya. Öyle sen mi? Bir gün bas bir gün kip kalırdı. Bütün umurum korkudu ot. Lekin 20 yıl oldun. Gözüm kurbap kakandan keyin. Özüm seni her gün kuta başladım. Kaçam öldürürken sandım. Hazır öldürürsen mi? Yok. Yarım saatten keyin çalkarga kiresen de özünü asasın. Tanlığını doğru bo'lganligi özünü küçüğünü korsattı. Lekin siz vatan filmi orqali bir yorqin rolingiz bilan tomoshabinlar xonadoniga umuman qalbiga kirib bordingiz, kashf etildingiz aktyor sifatida. Bundan keyin ham bir qancha rollar ijro etdingiz. Aytaylik, Omad, Hijron, So'nggi lahza. Filmlarda rollar ijro etdingiz. Masalan, Fidoilar teleserialida ham rolingiz bor. Lekin bundan keyingi rollar vatandagi rol kabi muvaffaqiyatli chiqmadi yoki o'zingiz dramaturgiyaga bog'liq. Aha. Bu dramaturgiyaga bog'liq. Vatandagi qahramonning dardi boshqa nimalarda yo'q unaqangi. Dardli. Bu gap shunda. Sözlerle icra etiş mümkün fakat yine. İçine teren kirişke sözlerse yok. Dert yok. Dramaturgiyede dert yok. Bir yerde var. Dramaturgiyede var. İyi elbette bu aktörken icra etişke mümkün var. Bu juda falsafi o'yin. Xuddi hayotga o'xshab ketadi. Stol bu yer. Mana bu sharlar esa biz. Xo'p, qo'limdagi mana bu ki. Bu taqdir. Taqdir bizni qayoqqa qarab ursa, o'sha yoqqa qarab kirib ketamiz. Omad. Boy. Kuyov. Shohrat. Omad endi bu shunaqa dramaturgiyani o'zida sal yuzakiroqda. Bo'shlik bor deysiz. Albatta, mana shu narsalarni o'zi qanchalik rejissyor harakat qilmasin, foyda bor yaxshi emas. Foyda bor dramaturgiya. Ana gap nimada? Nima uchun Shakespeare voy qaysi asrdan buyog'iga kelyapti? Shakespeare. Payda var vaqtda. Tamam. Hamma millatlar bemalol ijro etyapti. Shakespeare. Shuning uchun dramaturgiya masalasi hozirgi kunda eng zarur nimalardan biri. Ba'zi aktyorlar o'tib ham ketishi mumkin shu yangi asar paydo bo'lguncha.
Kaçan bo'ladi, kim bu yozadi uni? Nima bo'ladi, Alloh biladi. Dada. Men sizga hammasini tushuntirib beraman. Nimani isbotlamoqchisan? Qizimni bepushtligi nima? Men buni bilaman. Bilib qo'y. Agar qizim bu gaplardan xabar topsa, yoki uni tashlab ketsang, seni tinch qo'ymayman. Gapimni tushungandirsiz, kuyov bola. Nima sizni ko'proq o'ylantiradi bugun o'zbek san'atida? Rejissurasi aytaylik, aktyorligi, teatr umuman. Buyuklar o'tib ketdi. Filmlari qoldi-yu. Bu o'zining zamoniga yarasha filmlar ular. Tabii. Mana endi keyingi avlod, o'rtadagi avlod bu ham ma'lum darajada o'tib ketdi. Endi yosh avlodga keladigan bo'lsak, kechirasiz, yosh dramaturgiyani tatbiq etish kerak, yosh dramaturglarni kashf etish kerak, topish kerak. Ularga yo'l ochib berish kerak, ularga yordam berish kerak. O'zimizdan bo'lmaydi axir bu narsalar. Vaqt kelib bu hamma joyga tushadi. Yosh rejissyorlar ham bitta ikkita film olyapti, yaxshi filmlar olyapti. Keyin ham o'shanga kuchi bo'lishi mumkin, lekin balki moddiy tomonlama eplay olishmayotgandir, qiynalishayotgandir. Balki qo'llab-quvvatlar umuman bitta ikkita filmlardan keyin yo'qolib qolishyapti. Ya'ni maydonni tark etishga majbur bo'lishyapti yoki maydonni tark etishni istashyapti. Bundala kino ser xarajatni yaxshi ko'radi. Kino shunaqa san'at. Teatr boshqa san'at. U teatrda aktyorlar doim ishlagani tufayli doim shu to'xtamasdan boraveradi. Turli dramaturglar keladi, turli boshqalar bor. Kinoda syujet shun talab qilib qoladi. Katta-katta mablag'lar. Xo'p, o'zini oqlay olmasa, tomoshabinga chiqqanda teng yarim film puli kelib tursa, albatta unga boshqa rol berib, nima film berishmaydi. Birgal yutishi mumkin, birgal yutqizishi mumkin. O san'at bu. O tomonni ham hisob qilish kerak. Har kuni yangi film tug'ilavermaydi. Yaxshi film tug'ilavermaydi ham. Yaxshi filmlar bir necha yillar ichida paydo bo'lib qoladi. Bir necha yillar ichida. Shuning uchun o'rtada oddiy joydagi filmlar ham bo'ladi. Bu narsa inkor etib bo'lmaydi. Lekin ana shu odamlarni hozir qo'llamasa, u ham keyin bo'lmaydi. Demak, o'sha yoshlarni ushlab qolish masalasi bor. Albatta. Mana san'at institutida har bir yo'nalish bo'yicha, mana dramaturgiya yo'nalishi, teatr shunoslik, san'at shunoslik, umuman drama, kino, aktyorlik, umuman hamma san'atni bo'lajak o'sha san'atni ichidagi insonlarni, mutaxassislarni yetishtirib chiqaradigan joy, oliy ta'lim muassasasi. Bugun ta'limda balki kamchiliklar bordir. Ta'limda kamchiliklar bor. Nima ya? Amaliyotlar o'tkazish, ma'ruzalar emas. Amaliy ishlar qildirish. O'sha qozonda qaynash kerak bolalar. Uning uchun amaliyot bo'lish kerak-da, amaliyot kuchli bo'lish kerak. Amaliyotga vaqt ko'proq berish kerak. Qanchalik amaliyotga vaqt ko'p berilsa, shunchalik ertaga muammo paydo bo'lmaydi. Biz bir oy amaliyotga bir oy vaqt beradigan bo'lsak, kechirasiz, nima beradi? Deyarli ishlarsiz. Faqat halalarni eshitadi, qaytib keladi. O'zbek kino qoshida agar filmlar olinayotgan bo'lsa, bolalar o'sha yerga, rejissyorlar o'sha yerga bog'lanish kerak. Prямой. To'g'rimi-to'g'ri. Tamom jarayonning ichida bo'lish kerak. Bir yerda kuzatib turib, ertaga borib bo'lsa, qila olmaydi. Foydasi yo'q. Men nima uchun xalq teatrida boshlaganman? Har xudoning kuni spektakl, kechqurun spektakl o'ynaydigan bo'lsa, haligi ba'zan avtobuslarda, ba'zan o'zimiz haligi mashinalar kelardi, boshqa bo'lardi. Har xudoning kuni klublarga borib rol o'ynardik, ijro etardik.
Borgan sarin yangi odamlar kelib qo'shila boshladi. Yangi. Chunki ko'ryapti. Buni ichida qaynamasa bola. Kinoda qaynamasa, birgalashib yurmasa. To'pala alay butun kino dramaturgdan tortib to rassom, toki asvetitelgacha hammasini jarayonni ko'rmasa. Qana qilib ertaga bu yaxshi narsa qilish mumkin. Chunki boshi tamomila boshqa narsa bilan band bo'ladi. Mana gap shunda. Bu mana bu oliy ta'limga o'tib ketdi-yu institut. Ilgari madaniyat vazirligiga qarardi. Institut madaniyat vazirligiga qarardi. O'sha paytda talantlar ko'chayib ketdi. Madaniyat vazirligidan olib shartda oliy ta'limga tashlandi. Umumiy hamma haligi aloqa instituti nimayu, transport instituti nimayu, bu institut nima, farqi yo'q. Ha keyin oladi, keyin olmaydi. Seni o'rning juda ham bilinyapti. Alloh rahmat qilsin. Bitta savol bersam, hozir sizni xafa qilib qo'ymasam, agar turmush o'rtog'ingiz 1997 yilda vafot etgan ekan, shundan keyin mana oradan juda ko'p vaqt o'tgan, qayta oila qurmadingiz. Bu kuchli muhabbatdanmi? Bu ham kuchli muhabbatdan, ham bular endi yoshlar o'zlari hayotini o'zlari qurish kerak. Men yordam berishim kerak, tamam. Ular bilan tanishingiz qanday bo'lgan? Sohangiz bilan bog'liqmi yoki oilaviy oddiy sovchilikmi? Turmush o'rtog'im umuman butun boshi bir roman. Turmush o'rtog'im bilan tanishish, yashash va qator butun bir roman. Men nazarimda bu narsa shunday turish kerak. Xotiralaringizda. Da. Hech kimga xalaq bermaydi. Hayot davom etyapti. Demak, shunga ko'nish kerak, tamam, yashash kerak. Ikkita farzandingiz bor? Ikkita. O'g'il qiz. Nabiralaringiz, avaralaringiz? Avaralarim ikkita, nabiralarim uchta. Şu Fransiyada. Sizni tergab turadigan? Mana tergaydigan. Yaqinda kelib ketdi 30 kaga. Bitta narsani aytdi-da, "Nada" dedi, "Nimaga siz?" dedi. "Kiyimingiz, barcha kiyimda suratga olishgan-u. Nimaga olib tashlamayapsiz uni?" dedi. "Aytdim, bu topolmayapman, kim uni egasi?" desam, "Doda, ikkinchi bunaqa ish qilmang. Doim chiroyli ko'rinishingiz kerak deb-a?" "Videma, nevaram uchun shunaqa bo'lsa kerak." "Nevaram ertaga keladi. Hozir ishda." "Men ham ishdaman. Uni kelishini kutib tura olmaymiz." "O'g'lim, birgina orzuim bor. Nevaramning to'yini ko'rmoqchiman. Uyog'iga armonim yo'q." O'ylaymanki, Vatan filmini sevib tomosha qilgan insonlar uchun ham bugun sizni aytadigan gaplaringiz umuman muxlislar uchun ham qiziq bo'ldi deb o'ylayman. Biz uchun vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Ijodiy izlanishlaringizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Shunchalik e'tibor qilib kelganingizga katta rahmat. Ko'rishganimdan xursandman. Albatta kam ko'rsatmas bo'lsa, uzr. Thank you.